daraxt bor edi. O'sha daraxtni ko'p bo'lganidan nomi G'arqat deyiladi. Baqiya degani bir kichkina bir parcha yerni baqiya deydi. Baqiya ul G'arqat mana. G'arqatlari bor bo'lgan daraxt, zor joy degan ma'nodadir. Payg'ambarimiz kelgandan keyin sallallohu alayhi vasallam bu qabristonda tanida qabr yo'q edi. Hech yo'q. Birinchi bo'lib Payg'ambar alayhisalom sahobasi Asad ibn Zarora roziyallohu anhu tashata vafot qildi. O'zining uyida xurmoni chikan qilyotib, yuqoridan tushib ketib qolib, xurmozor o'sha kirib ketib, o'sha o'rnida vafot qildi. U ansonlarning 90%ni hidoyatiga shu sahoba sababchi bo'ldi. Mashidu Rasululloh bilan 6 ta birinchi iymon keltirgan ansonlar Madinaliklar bor-ku, o'sha ichida Asad ibn Zarora bor edi. Zarora. Asad ibn Zarora. Shu sahobasi mana shu ekan. Undan keyin ozga o'tib Sa'd ibn Usmon ibn Mas'ud, Usmon ibn Mas'ud roziyallohu anhu Makkaliklarning birinchi odam qo'ydi. Nariga Madinaliklardan qo'yildi. Undan keyin Makkaliklarning eng kambag'al, obid Rasulullohga iymon bosh keltirgan sahoba. Onun uchun Makkada yashab, 6 oy Madinada yashab, 13,5 yil bo'lgandan keyin islom ichida yashab vafot qildilar roziyallohu anhu. Bu ham mana shu ekan. Tushuntira oldimmi? Payg'ambar alayhisalom o'sha Usmon ibn Mas'udni o'lgan kuni yig'lab kirib qarasa, bechora tark dunyo qilgan. Kafani ham sodda, liboslar yirtilgan shu zo'r sahoba edi. Rasululloh kelib peshanasidan o'pdi. Hali yerdan rohatlar jannat senga muborak bo'lsin, Usmon jannat senga muborak bo'lsin deb dishvor dedi Rasululloh o'pgandan keyin. Rasululloh payg'ambarga qarab turib, sizlar qatammi deya jannat emas. Menga nima bo'lishini men bilmayman dedi. Bundan keyin hamma qo'rqib qoldi. Usmonni jannat olsin. Usmon ibn Mas'ud shunday islomda zuhd qilgan, taqvo qilgan, tarki dunyo qilgan odam ham nima aniq bo'lmay qo'yadi. Ancha vaqt o'tgandan keyin Payg'ambar alayhisalomda o'g'li Ibrohim o'ldi. Ibrohim Mariya Qibtiya, Misrlik Mariya degan cho'ri ayol Rasulullohga tekkandan keyin cho'ri. Payg'ambar alayhisalom undan o'g'il ko'radi. O'g'li 1,5 yoshda vafot qildi. Tushunarli, 1,5 yasharligida vafot qildi. 2 yosh to'lmaydi. 6 yasharmi? 6 yashar. Mana qabristonning oxir tomoni bor-ku, mana orqa tomoni. O'sha yerda nomni Baqiya anaqa deydi. Baqiya tugab Avali degan yer bor. O'sha Avalida Payg'ambar alayhisalom temirchiga emizgani bergan. Farzand. Xullas ashitda bolasi 1,5 yoshdan keyin vafot qildi. Rasululloh Payg'ambar alayhisalom olib kelib o'g'lini Usmon ibn Mas'udni yoniga bor. Haliga aytdi-yu, jannatim. Orqasidan biz ichimiz eng yaxshimiz bo'lgan Usmonni orqasidan borgin bolam deb turib, shundan keyin hamma xursand bo'lgan. Haliga chiklanib qolishuvdi, qo'rqib qolishuvdi. Tushuntira oldimmi? O'sha ikki qabr yonma-yon turadi. Bolasini qabri bilan olib kelib ko'rsataman qattalik. Ularning qabrining mandaroqida 20 metr mandaroqida Imom Malikning qabri turadi. Imom Malik Madina Munavvaraning katta imomi, ikkinchi mazhabda egasi sohibi Imom Malik ibn Anas, olim odam. Tushunarli? Kirganimizda 10 tomonda, burchak tomonda Fatima roziyallohu anha, Fatima onam Rasulullohning sevgilisi, qizi, eng jannat sayyidasi o'sha ayolning qabri bor. Yonida amakisi Abbos ibn Abdul Muttolibning qabri bor. Orqada Hasan ibn Alining qabri va hamda nevarasi Zayd ibn Obidinni va Muhammad ibn Boqirni, Ja'far as-Sodiq, to'rtta rasul nevaralar qabrlari. Mandaroqda Payg'ambarimiz qizlari Ruqayya, Ummu Kulsum, Zaynablar qabri bor. Tushunarli? Ular orqada Uqayl ibn Abi Talib, Abu Talibning o'g'li Uqaylning qabri. Hazrat Alining nimasi? Akasi bor. Kelganimizda chap tomonda Rasululloh ammalari. Xullas qabrlarni nima qilaman men bemalol xotirjam ko'rsatib boraman. Kelgan odam odatga binoan chiroyli salom berib, assalomu alaykum deb salom berib, ikki oz salomlashgan chiqamiz.